Nima dedi? Ha? Nima qildi aya? Xafa qildimi? Ha? E, nima dedi? Ha? Atata atata qilaman dedimi? Ha? Ayting menga. Humochi, Humo ham xafa qildimi? Ha? E, qorichi, qoriyammi? Hamma xafa qildimi sizni? Voy, mani yo'limni xafa qilish tutasiz, a? Voy, ayting, yana kim xafa qildi? Ha? Kim xafa qildi, ayting. Endi aytib bering. Bo'ling. Kim? Kim? Ha, yanachi? Ha? Xola ham xafa qildimi? Ha? I, xola ham xafa qildimi? Bobochi, bobo. Bobo ham so'kdimi sizni? Ha? Ha? Voy, mani o'g'lim xafa qilishyapti ekan, nima yo'qligimda. O'shaning uchun mani kutarkansizda, dadam kelsa aytaman qilib. Ha? Ha? Sizlarmi? Kim? Opoq xafa qildimi? Kim? Kim xafa qildi? Ayting menga.